la g'oyat ajoyib jonivorlardir yaqinda zoopsixolog olimlar ulardan chiqayotgan issiqlik inson tanasidagi og'riqlardan forig' qilish xususiyatiga ega ekanini hamda arterial qon bosimi bo'lganlar uchun psixologik xotirjamlikni ta'minlay olishini aniqlashdi mushkuklarni silash kishini ortiqcha statik bosimlardan xalos etadi va natijada inson yengil bo'ladi har xil depressiya stress siqilishlar unutiladi xotirjamlik paydo bo'ladi dinimizda mushukka alohida e'tibor beriladi sahobalardan abdurahmon ibn sahl mushuklarni yaxshi ko'rib boqib yurganlari uchun payg'ambar sollallohu alayhi vasallam tomonlaridan abu hurayra degan kunyani olganlar ya'ni mushukchaning otasi degan ma'noda kunyalanganlar abu dovuddan rivoyat qilingan hadisda payg'ambar alayhissalom bir kuni yo'lda ketayotib bolasini emizayotgan bir mushukni ko'rib qoldilar biror kishi uning tinchini buzmasin deya navbatchilik tashkil etdilar ortga qaytayotganlarida uni uylariga olib ketdilar bu mushuk payg'ambarimizning uylarida emin erkin yurardi istanbulda hoji mazdum degan kishi o'tgan u hidoyatni mushukdan o'rgandim deydi Bu bo'lgan voqeani shunday aytadi bir kuni istanbuldagi ayub sulton mavzesida ketayotgandim bir mushuk baliqni og'zida tishlab ketayotganini ko'rdim kuzatsam keyin u bir uyga kirib ketdi o'sha zahoti og'zi bo'sh qaytib chiqdi orqasidan uyga kirdim uy ichida ko'zi ko'r bir kampir duo qilar edi ey robbim mening yetim nevaramning bugungi rizqini mushuk orqali jo'natganing uchun senga hamd bo'lsin uydan chiqdim ustozim usmon yana oldiga borib bu voqeani aytib berdim ustozim nima qilib o'tiribsan Mushuk mushukchalik farosating ishlamadimi bor u kampir o'lguncha uning ehtiyojlariga ko'maklash dedilar odamiylikni menga mushuk o'rgatgan deydi bana isroildagi bir ayol bir mushukni qiynab ovqat bermagani va u mushuk och qolib halok bo'lgani uchun alloh u ayolni dozaqqa kiritdi shunga o'xshash mushuk bilan bog'liq yana bir voqea bir kishining onasi betop bo'lib shifoxonaga tushib qolibdi shifokorlar onaxonga qo'llaridan kelgan birinchi tibbiy ko'makni berishibdi ammo onaning dardi yengillashish o'rniga og'irlashib ketibdi kunlarning birida shifokor bemorning ahvoli yomonlashgani haqidagi xabarni bemorning farzandiga yetkazishni shifoxona xodimlariga buyuribdi shifoxonadan <rium molta> o'g'liga telefon orqali xabar yetkazilibdi shunda farzand shoshgan holatda shifoxonaga onasining huzuriga otlanibdi aksiga olib mashinasining yoqilg'isi kam ekani manzilgacha yetib bormasligini bilgan farzand yoqilg'i olish uchun shaxobchaga kiribdi shu payt bir chetda mushuk bolalagani hali hatto bolachalari yura olmayotganiga ko'zi tushib shaxobcha xodimidan bu kimning mushuklari deb so'rabdi xodim egasi yo'q deb javob qilibdi shunda bola xayol qilib egasi bo'lmasa mushukni bir necha bolasi hali yura olmasa qanday ovqatlanadi deb yonidagi do'kondan konserva sotib olib uni ochib mushuk bolalariga taqdim qilibdi va shoshilib turganligi bois shifoxonaga tez daravona bo'libdi borib onasi yotgan reanimatsiya xonasiga kirsa onasi joyida yo'q edi farzand bir oz o'yga cho'mdi kech qoldim deb o'zini koyiy boshladi shu payt hamshira o'tib qoldi sarosimaga tushgan farzand kechirasiz shu xonada onam bemor holda og'ri yotgandilar deb iymanib so'radi hamshira ona biroz yaxshi bo'lganligi uchun boshqa xonaga olinganligini aytib xonani ko'rsatdi farzand xonaga kirib ona izorni ancha tetiklashib bemalol yotgan holida ko'rdi va xursandchiligi ichiga sig'may assalomu alaykum onajon olloh sizga shifo bersin nima mo'jiza ro'y berdi deb so'radi onasi bolam ahvolim juda og'ir xushsiz bir ahvolda komada yotgan edim birdaniga ko'zimga bir mushuk va bolachalari qo'llarini ko'tarib alloh taologa shifo so'rab duo qila boshlagani ko'rindi shunda shu zahoti o'zimda darmon va quvvatni his qildim ahvolimni tekshiruvdan o'tkazgan shifokorlar ham ko'zlariga ishonmay hayron qolishdi va meni oddiy xonaga o'tkazishdi deb javob berdi